Diqqat aholiga ogohlantirish. Shimolda yana qor va kuchli shamol kuzatiladi. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like tugmachasini bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'ldingiz. Diqqat, bugun Qoraqalpog'iston Respublikasida ba'zi joylarida yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Navoiy, Jizzax viloyatlarining ayrim joylarida shamol 25-28 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Havo harorati 9-14 daraja iliq, shimolda 2-7 daraja iliq bo'ladi. Tog'oldi va tog'li hududlarda vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Toshkent, Qashqadaryo, Namangan viloyatlarida ba'zi joylarida yog'ingarchilik kuchli bo'lishi mumkin. Tog'oldi va tog'li hududlarda sel, suv, toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin deyiladi ma'lumotda.